Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Men O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik ordeni sohibasi Gulbahor Mamedova Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridagi drama shahar drama teatrida 47-yil ishlab kelmoqdaman uzluksiz. Men shu narsalarni gapirib o'tmoqchimanki, mana oxirgi bir yilda mana shu Kattaqo'rg'on shahar drama teatri o'zini ijodi bilan juda ham mashhur bo'ldi desak bo'ladi. Chunki ana shu spektakllarimiz bilan Kattaqo'rg'on shahriga biz ana shu birinchi Gruziyadan rejissyor taklif etdik. U bizga kelib Ayvon spektaklini sahnalashtirdi. Undan keyin biz Ozarbayjon shahridan, Baku shahridan Askar Askerov degan rejissyorni taklif etdik. U bizda Qaynona spektaklini sahnalashtirdi va biz o'zimizni Shuhrat Rizayev ona spektakli bilan mana Turkiyani 3 ta shahriga bordik. Istanbulga borib namoyish etdik shu spektaklimizni onani. Undan keyin Izmirda, undan keyin festival Ayvalıkda biz shu spektaklni namoyish qilib keldik. Juda ham olqishlarga sazovor bo'ldik. Undan keyin Gruziyaga bordik. Gruziyani 7 ta shahrida bo'ldik. Ana shu Ayvon spektakli bilan o'sha Gruziya asari bilan mana shu Batumi, Suxumi, Barjomi, Arzugeti, Axalsxi shaharlarida, Tbilisida oxirida, Tbilisi shaharlarida spektakllarimiz namoyish qilib keldik. Undan keyin bizga Ozarbayjondan rejissyor keldi va shu spektaklni sahnalashtirib, Qaynonani biz dekabr oyida ana shu Bakuda o'zimizni spektaklimizni namoyish qildik va Qozog'istonga bordik. O'sha yili 22-yili yana Qozog'istonda namoyish qildik va men ana shu Qozog'istonda Do'stlik medali bilan taqdirlandim. Mana bu yil hisobida biz yana 2 ta qo'shni davlatlarga chiqib keldik. Bu ya'ni Qirg'izistonni Beshkek shahriga mana shu yil 23-yili oxirida dekabrda 12-dekabrda butun dunyo biladigan o'sha adibimiz o'sha Chingiz Aytmatovni qirg'iz adibi Chingiz Aytmatovni 95 yilligi nishonlanadi. Ana shu 95 yilligi munosabati bilan biz o'sha erta qaytgan turnalar spektaklini sahnalashtirib Beshkekda namoyish etib keldik. Juda ham yaxshi qabul qilishdi bizni va o'sha yerdan biz Qozog'istonni Almata shahriga o'tdik. Almatada ham o'zimizni spektakllarimizni namoyish etib keldik. Biz bundan juda ham bag'oyat mamnunmiz. Bizni teatrimizda keyingi paytlarda nima desam, mana shu prezidentimizni oxirgi paytlarda san'atga bo'lgan e'tiborlari, san'atga bo'lgan qarashlar, mana qarorlar juda katta o'zini ta'sirini ko'rsatyapti. Biz mana shu spektakllarimiz bilan, hozir ijodimiz bilan jo'shyapmiz, daryoday jo'shib oqyapmiz. Albatta bu bizani bu jo'shqinlik to'xtamaydi deb o'ylayman men, davom etadi. Endi spektaklga keladigan bo'lsak, asosiy mana shu Qaynona spektakliga keladigan bo'lsak, birinchi ana shu Aybek Versal o'g'li bilan bizni direktorimiz Tugalov Botirjon Ozarbayjonga borishganda shu rejissyorga aytishgan, bizga kelib mana shu spektaklni sahnalashtirasiz deyishganda, birinchi o'rinda menga aktrisani tashlanglar. Mana shu Nasiba Zinalovaga o'xshagan aktrisa bormikin sizlarda? Agar aktrisa bo'lsa men borib qo'yaman degan rejissyor. Shunda shu meni ana shu YouTube'dagi spektaklarimni, televideniya serialdagi spektaklarimni ko'rsatishgan va u meni rasmimni ko'rib, hatto YouTube'da
kinolarimni ko'rmagan hatto. Shunday o'zimni rasmimni ko'rib, shu Nasiba Zinalovaga o'xsharkan, men boraman, qo'yaman deb shu spektaklni ana shu Kattaqo'rg'on teatriga tashrif buyurdi rejissyor va biz ishladik. Juda ishimiz yaxshi bo'ldi. Nima desam ekan, biz juda ham ko'p maktab ko'rgan aktyorlarmiz. Mana shu Kattaqo'rg'on shahrida juda ko'p rejissyorlar ko'rganmiz. Juda biz qanaqa rejissyor kelishidan qat'iy nazar bizni kollektiv o'ynab keta olamiz-da o'sha rejissyorlardan. Bemalol o'ynab keta olamiz. Chunki o'sha bilasizmi 78-yilda hali viloyatlarda bunaqa narsa yo'q edi viloyatlarda. Mana Toshkent teatrlaridan rejissyorlar borib spektakl sahnalashtirishi u paytlarda yo'q edi. Keyin oxirgi shu 10 yillar ichida bu narsa chiqdi. Shunaqa. Lekin biz 78-yilda ana shu bizni o'sha paytda meni ustozim teatrimizni ham rahbari bo'lib ishlardilar. O'zbekiston xalq artisti Shirinxon aya Meliyeva, ya'ni o'sha ustozimiz Bahodir Yo'ldoshevning oilari ana shu o'zlarini o'g'illarini Bahodir Yo'ldoshev taklif etib, o'sha paytdagi Hamza teatrida kelinlar qo'zg'oloni qo'yilganda, hozirgi Milliy teatrda, keyin Bahodir Yo'ldoshev Said Ahmad aka bilan kelib bizlarda shu kelinlar qo'zg'oloni spektaklini sahnalashtirganlar. Ikkinchi bo'lib bizning teatrda juda ham yaxshi chiqqan. Men Mehri rolini o'ynaganman. O'sha ayalari Bahodir akani ayalari Sorayamlab Farmon boboni o'ynaganlar. Juda ham spektaklimiz olqishlarga sazovor bo'lgan, juda ham yaxshi chiqqan va biz o'rganib qolganmiz. Ana shunday rejissyorlar bizga juda ko'p rejissyorlar kelib, yani shu kino rejissyorlar kelardi, mana teatrlardan rejissyorlar Namangandan kelardi, Xorazmdan kelgan, hamma viloyatlardan bizga kelib, Qashqadaryodan, Toshkent viloyatlaridan juda ham ko'p, Toshkent shahridan juda ko'p rejissyorlar borib bizga spektakllar qo'yardi. Spektakllarimiz yaxshi chiqardi. Biz o'rganib qolganmiz. Shuning uchun ham yengil qiynalmadik biz bu rejissyor bilan. Qiynalmadik. U ham mamnun bo'ldi bizni aktyorlarimizdan va bizni shu Bakuga taklif etdi. Biz Bakuga bordik. Bilasizmi, bir narsasi yo'qdiki, shu shaharlarga, davlatlarga borganingizda nimadir biz ulardan o'rganamiz, nimadir. Lekin ularni ham bizdan o'rganadigan narsalari juda ko'p. Men shu xulosaga keldimki, mana biz ko'p narsa o'rgandik deydi, ko'p aktyor, aktrisalar boshqa davlatlarga borganda mana shunaqa deyishadi, lekin ular ham bizdan o'rganadigan joylari borligini men isbotlab berdim o'zimizni ana shu aktyorlarimizga, ijodkorlarimizga bitta aytib berdim, qanaqa narsalarni ular bizdan o'rganishligini. Shuning uchun ulardan bir narsa bor ekanki, bilasizmi, tomoshabin katta rol o'ynar ekan. Sizni shu rolingizni yaxshi chiqishida, mana sahnada o'ynayapsiz. Ular sizni ana shu siz sezib turasiz. Tomoshabin sizni qanchalik olqishlab tursa, qanchalik sizga podдержка qilsa, qanchalik siz bilan birga yashasa, siz o'sha sahnada o'ynayapsiz, tomoshabinni sezib bilib turasiz. U sizni yaxshi qabul qilyaptimi yo yomon qabul qilyaptimi? Men mana shunaqa aktrisaman. Men juda ham sezib turaman. Hatto shunaqa darajada spektaklimiz o'ynaldiki, shu qaynona pashsha uchsa bililardi sahnada. Shunchalik har bitta narsaga ular olqishlaydi sizni. Har bitta so'z. Chunki ular qaynonani ular yoddan biladi. Har bitta so'zini, har bitta qo'shig'ini, har qo'shig'iga esa mana shunaqa muzikalariga ular chapak chalib turadi. Shuni ular sizga ana shu o'ynaganingizda yana ham aktyorlarga, aktrisalarga, o'sha sahnada o'ynayotgan ijodkorlarga yana ham motivatsiya beradi. Shunaqangi endi yana bitta narsasi bor ekanki, mana
siz spektaklni o'ynash uchun tayyor bo'lib o'tiribsiz, grimyornida. Orqada sahnani orqasidan shu zritelniy zaldan yo'lak bor ekan. Bakuda shu narsani ko'rdim. O'sha yo'lakdan tomoshabin, xohlagan tomoshabin kelib, sizni ko'rib, o'sha albatta ko'chadagi tomoshabinlar uncha kelmaydi, o'sha aktyorlari o'zi, xalq artistlari bor. O'shalar kiradida sizga motivatsiya berib ketadi. Sizni mana shunday voy Jannatxonimni ko'raylik, biz unga anaqa yaxshi gaplar gapiraylik, o'ynashiga anaqa qilaylik deb endi haqiqatan ular sizga kuch berib, quvvat berib sahnaga siz bemalol bo'lib chiqa olasiz. Men ana shunday. Keyin sahnadan chiqqaningizdan keyin ham yana ana shu yo'lakdan endi tomoshabinlar ham kelib ko'rmoqchi bo'ladi sizni. Hammasi bilasizmi 42 ta xalq artisti kelib ko'rdi men o'ynagan spektaklni. 42 ta xalq artisti bor ekan. Ana shu tomosha qilishar ekan shu spektaklni. Mana Jannatxonimni kim o'ynadi? Bu bilasizmi? Bu rolni 50 yil davomida hech kim o'ynamaganda, mana siz borib, masalan men borib o'ynayapman-da va qanchalik menda hayajon, endi men gapirib bera olmayman bu hayajonni. Ha, tilimizni tushunishi mumkin, lekin baribir Nasiba Zaynalova o'ynagan u rolni. Uni yana undan keyin o'ynash bu, lekin men o'ylayman, juda yaxshi gaplar eshitdim, juda ham olqishlar bo'ldi. Yarim soat chapak ostida sizni sahnaga chaqirish Jannatxonimni. Yarim soat tik turib ular sizga chapak chalishi, gullarga sizni anaqa qilishi, bu nima desam ekan, hamma aktrisaga ham nasib etavermaydi deb o'ylayman. Hamma aktrisaga ham. Men shu bunaqa olqishlarga ancha yildan beri sazovor bo'lmagandim-da. Aytaylik, to'g'ri, biz viloyat teatri sali orqaroqda bo'lgan. Baribir ham viloyat teatrlariga u darajada e'tibor bo'lmagan shu paytgacha. Bilmadim, bu gapirish mumkinmi, mumkin emas. Hozir hamma narsani gapirish mumkin. Oldin e'tibor bo'lmagan. Mana hozirgi nimalarimiz, rahbarlarimiz, ayniqsa men tasdiqlab o'tmoqchiman. Bahodir Majidovichga, mana o'sha san'at va turizm vazirining o'rinbosari Bahodir Majidovich oxirgi paytlarda viloyat teatrlariga e'tiborlari, o'sha hamma, aytaylik, prezidentimizdan boshlab o'sha vazirliklar viloyat teatrlariga juda ham e'tibor katta bo'lyapti. Juda ham har bitta o'sha qo'ygan spektaklimizni borib tomosha qilib Bahodir Majidovich va o'zlarini fikrlarini aytib, yaxshi fikrlarini aytib, o'sha kerakli joylarni qoldirib, keraksiz joylarini oldirib tashlab va spektaklni qanday chiqdi spektakl, yo aktrisa qanday o'ynadi, o'sha kamchiliklarni aytib, bu menimcha oxirgi, umuman men kechirasiz 47 yil ishlagan bo'lsam teatrda hali bunaqasini ko'rmaganman. Hali bunaqasi bo'lmagan. Viloyat teatrlar balki to'g'ri, bu yerda bir qadam borishadi, kelishadi, aytishadi. Bu yerda hamma professorlar boradi, hamma o'qituvchilar, tanqidchilar borishadi, aytaylik, Toshkent shahrida. Lekin har bitta spektakl borib qilish, mana o'zlari borib qaynonani ko'rdilar, shu Bahodir Majidovich. Katta rahmat deyman, juda ham e'tiborli bo'ldilar. Ana shu qaynonani o'ynaganim uchun mana shu yaqindagina san'at va madaniyat fidokori degan ko'krak nishoniga sazovor bo'ldim. Eng yaxshi ayol obrazi, qaynona obrazini o'ynaganim uchun menga nominatsiyasi, o'sha eng yaxshi ayol nominatsiyasini berishdi.
shunaqangi mukofotlar, katta televizorlar berishdi. Men juda ham bilasizmi, to'lqinlanib ketdim. Qanaqadir o'sha viloyat teatri hozir unaqa bo'lmay qoldi. Biz hamma teatrlardan o'tib ketdik. Men Kattaqo'rg'on teatrini aytib o'tmoqchiman-da. O'ylang, bir yilda 12 oy bo'ladigan bo'lsa, 12 oy ichida 4 ta davlatga chiqib kelish hali hech qaysi teatrda bunaqa bo'lmagan. Hech qaysi teatrda. Mana hozir o'zi, mana hozir 5-oy. 2 ta davlatga chiqib keldik. Hozir bizning teatrimiz Londondan rejissyor kutyapmiz. Nasib bo'lsa rejissyor keladi Londondan, spektakl qo'yadi. Albatta, o'ylaymanki Londonga ham boramiz spektaklimiz bilan va lekin Tojikiston bilan hozir Turkmanistonga yo'llanmamiz bor. O'zimiz spektakllarimizni borib namoyish qilib kelamiz. Bilasizmi, boshqa davlatlarga chiqish o'zbek san'atini, o'zbek teatrini olib borib ularga namoyish etish va ularni chapagini olish, ular o'zbeklarni ko'ryapti. O'zbek teatrlarini ko'ryapti. Samarqand desa, Samarqandni bilishadi. Spektaklimizdan keyin ko'pchilik Samarqandga boramiz biz. Buxoriylar yurtiga boramiz deb qolishdi, bilasizmi? Mana turklar o'sha Ayvaliqdek joyga bordik. O'sha yerda biz Samarqandga boramiz, Samarqandni ko'p eshitganmiz deydi. Yo bo'lmasa o'sha Gruziyadan ham ana shunaqa gaplarni eshitdik. Yana bir narsa aytib o'tmoqchi edimki, mana shu bizni o'sha qaynona spektakli o'sha bizani o'zbeklar bilan shu ozarbayjonlarni hammasi bo'lmasa ham baribir qanaqadir urf odatlarimiz bir-biriga yaqin. Juda ham mana biz bordik, o'sha Ozarbayjonga ko'rdik. Shunaqa o'xshashlik, juda ko'p o'xshashlik. Siz Ozarbayjonda masalan bemalol ularning tilini xuddi musulmon davlatda yurgandek bemalol tushunasiz, bemalol yurasiz. Shuning uchun ham bizga unaqangi o'shalarni o'ylaysizki, o'sha turib yarim soatlab chapak chalishida ular bizani bemalol tushundi. Bular bizani spektaklimizni, tilimizni ular bemalol tushunishdi, bilishdi. Chunki juda ham o'xshashlik bor-da Ozarbayjon nimasi bilan. Ana shu bitta narsani aytib o'tmoqchi edimki, shu Ozarbayjon spektaklini qo'yganimizda o'sha rejissyor bizga bir narsani aytdi-da. Biz kinoni emas, pyesa bo'yicha mana shu Majid Shamxalovni asari bor. Ana shu asar bo'yicha spektakl qo'yamiz dedi. Shu spektaklni olib kelib, ana shu asarda qanday yozilgan bo'lsa, ana shu tomonlama qo'ydik. Biz kinoni olganimiz yo'q. O'xshashlik bor qanaqadir nimalarda, lekin o'sha asar bo'yicha biz rejissyor sahnalashtirdi. Yana shunaqa bir nimalari borki, bir narsa hozir esimga tushib ketdi. Mana ularda ham shu qaynona qo'yilmagan, xuddi bizda gaynana deydi. Hech kim qo'rqqan aktyorlar o'ynashga, yo rejissyor shu spektaklni olishga qo'rqqan, o'sha aktrisa o'ynaladimi, o'shanga o'xshatib degan narsalar bor-da. Lekin mana xuddi bizda mana kelinlar qo'zg'olonda o'sha Zaynab Sadriyeva o'ynaganlar Farmon bibini endi kim o'ynashi mumkin deb yurishadi. Yo bo'lmasam Shukur Burxonovni mana bu Shoh Idibni kim o'ynaydi endi? O'sha o'ynab qo'yganda, to'g'ri, ular o'ynab qo'yishgan. Lekin bilasizmi, hozir oxirgi paytlarda endi shunday bo'lish kerakki, mana Bahodir Majidovich ham juda yaxshi, men fikrlariga qo'shilaman. Endi o'shalarday o'yna olmaymiz deb davom etmaymiz-ku hayotda. Endi hayotda kimdir shuni o'ynash kerakmi? O'ynash kerak. Mana masalan, ana shu o'sha ustozimiz, O'zbekiston xalq artisti Shukur Burxonov o'ynagan Shoh Idibni o'sha mana Namangan teatridami, qaysidir
Farg'ona vodiysida shu asar qo'yishdi-yu, o'ynashdi, qo'rqishmadi. Endi qo'rqmaslik kerak. Davom etyapti hayot. Qo'yishimiz kerak shu asarni. Yo bo'lmasa boshqa asarlarni aytaylik. Mana masalan Farmon bibini. Men yaqinda meni chaqirishdi bir joyga. Qani bir narsa uyingizda syomka qilib tashlang deyishdi shu Farmon bibidan. Men syomka qildim. Mana shu uyda kiyimlarni kiyib, Farmon bibini o'shanaqa gaplarni gapirib shu qildim. Voy, rosa o'xshadingiz deb shunaqa bir konsertda Farmon bibi joyini qo'ymoqchi bo'ldik, lekin shunaqa sali vaqt bo'lmadi unaqaga. Men shuni aytamanki, shunday qaynonani o'ynadim. Endi Farmon bibini ham o'ynagim kelyapti. Kimdir o'ynash kerak-ku, davom etish kerak-ku o'sha nimalar, haligi Zaynab Sadriyevaga o'xshagan insonlar yo o'sha Shuhrat haligi Shukur Burxonovga yo Olimxo'jayevga o'xshagan xalq artistlari shunaqa insonlarni davomchilari bo'lib o'ynashimiz kerak. Mana Ulug'beklarni o'ynashyapti. Spektaklda mana Erkin Komilov, O'zbekiston xalq artisti, Yodgor Sadiyev, mana bunaqangi haligi Zikr Muhammadjonovlarning rollarini. Endi menimcha qo'rqmaslik kerak. Endi ijozatinglar bilan hozir Shuhrat Rizayevni ona spektaklidan bir monologni ijro etib bermoqchiman. Boya ta'kidlaganimdek, bu asarni biz Turkiyani Ayvalık shahrida festivalda o'ynab keldik. Hozir shundan ozgina monolog ijro etmoqchiman. Keldingmi, bolam? Diydoringga juda sog'ingandim. Chaqnoq ko'zlaringni ko'rmaganimga, yurak tafting tuymaganimga necha zamon bo'ldi. Qancha suv oqdi. Ha, ko'zlaring o'sha yolqinli, xuddi yulduz misol porlab turadi. Faqat endi samimiy qarashlar o'rnini shiddat olibdi. Navjivon yoshingda sochlaringga oq oralabdi. Peshanangda ajin, yuzing salqibdi. Bu bedor tunlarning ta'siri bilsang. Ah, ko'zim, jigarim, aziz dilbandim, yumushlaring buncha ko'p. Bir ostin olgin, tashvishlarini unutib, baridan voz kechib, yayrab quvongin. Axir shu shaharda tug'ilgansan. Buncha shon shuhratdan badmast bo'lmasang, kechagina qaddi bastingga boqib, ota bobong hoki yotgan shu yurtga munosib voris o'stirdim deya g'ururlanib maqtangan edim. Shahrimizning har toshida ajdodlaring izi bor. Ular qurgan va yaratgan sening iqboling o'ylab. Axir shu shaharda tug'ilganmiz. Otang ham, men ham. Uning har qarichi qadrdon menga. Otang bilan kechgan beixtiyor kunlar, vujudim onalik hissidan titragan onlar, seni tug'ish azoblari, uyqusiz tunlar, bariga shu tosh o'ylar guvoh. Aslida sening jajji oyoqlaring ham quvvat olgan o'sha toshlardan. Odamlarchi? Odamlar, ular nima der? So'ylaganing sari boshim ham bo'lar. Yovuz shuhratingga haykal qurmoqchimisan? Qiyofang go'zalu, qalbing buncha tosh qotgan. O'ynab turib o'ldirmoqlik odating bo'pti. Chiqib qara, maydon uzra qonga belanib, qancha qadrdoning o'lib yotibdi.
Men ularni ko'rdim. Ko'rgandan ko'ra ko'zlarim oqib tushsa yaxshiroq edi. Hammasi kuningga yaragan qardosh. Men to'yinga chaqirmoqni orzu qilganlar qilichingdan qirg'in barot bo'lib yotibdi. Qanday chiday bu ko'rgilikka? Sen mahv etgan har bitta jonning necha yaqini bor ta'ziya ochgan. Axir ular ham endi tirik, o'lik-ku. Shu insonlar seni qahramon dermi? Qahramon eng avval yaratguvchidir. Naqadar dahshatli fikr o'ylaring. Bolalikka qaytish yaxshida, baribir. Men Samarqand shahrida Xo'ja Sohat degan joy bor. Samarqandning o'zida Xo'ja Sohat degan, shunaqa Xo'ja Sohat deyishadi yo o'shda shu mahallada bir Xo'ja Sohat mahallasida hozir yuqori Xo'ja Sohat, quyi Xo'ja Sohatlar bor. Ana shu quyi Xo'ja Sohatimda pedagoglar oilasida dunyoga kelganman. Bilasizmi, bizani mani bobolarimi bobosi ham o'qituvchi bo'lgan. Biz shunaqa bir ziyoli oiladan, men ziyoli oilada dunyoga kelganman. O'sha onamizni otalari ham o'sha Samarqanddagi o'sha Panjob madrasasi bor. O'sha yerda dars berganlar bir paytlar, keyin Buxoroga ketib qolganlar. Keyin mana onamiz ham o'qituvchi bo'lganlar, matematika o'qituvchisi, otamiz ham o'qituvchi bo'lganlar, maktab direktori bo'lganlar. Bizni ammalarimiz, bizni tog'alarimiz deysizmi? Mana opamlar, hozirgida jiyanlarim, eng oxirgisi mana shu meni bolalarim ham hammasi o'qituvchi. Men o'qituvchilar oilasidan chiqib san'atkor bo'lganman, san'atga qiziqqanman. Endi bunday olganda bilasizmi, o'qituvchi bilan san'atkor bir-biriga o'xshashligi bor, bilasizmi? O'qituvchi ham har kun borib, shu tomoshabinni o'quvchisi tomoshabin bo'lsa, o'sha bilan har kun 6 ta dars o'tadigan bo'lsa, o'ylang, nechta o'quvchi bilan ko'rishib o'zi miyasidagi nima o'rgatadi. Shuning uchun menga qarshilik bo'lmagan. Mana ba'zi birlar meni yoshimdagi, masalan, men hozir 70 ga kiryapman-da. Bir ozginadan keyin 70 yoshga kiraman men. Meni yoshimdagilar qiynalganman, meni qo'yishmagan, san'atga. Men to'g'risini aytmoqchiman. Unaqa narsalar aytmayman, yolg'on gapirishni xohlamayman. Qiynalmaganmiz. Biz ziyoli oila, bizni otamiz direktor bo'lgan, bizni onamiz o'qituvchi bo'lgan. Shuning uchun onamizlar bo'lgan shunaqa nimalar, keyinchalik bizni o'qitishlarida, institutlarda o'qishimizda sal qiynalganlar. Bundoq men qiynalmaganman. Maktabda ham yomon o'qimaganman. Juda yaxshi ham o'qimaganman. Onamiz matematik bo'lsalar ham, meni tog'alarim fizik bo'lsa ham, hammasi matematiklar bo'lsa ham, men matematika darslarini, fizika darslarini yoqtirmaganman. Boshqa darslardan yaxshi o'qiganman, aytaylik. Keyin institutga shu, bilasizmi, qaysi kinodan keyin men institutga qiziqqanman. Men Boyli xizmatchi kinosini ko'rganman. Ana shunda Yayra Abdullayevani Gulbahorini ko'rganman. Gulbahorni qaynoq suvga tushirib qo'yadi. Ana shuni ko'rganman-da, keyin menda qiziqish paydo bo'lgan. Shu san'atga qiziqish paydo bo'lgan va maktabda o'qiganimda Zaynab va Omon, o'sha Hamid Olimjonni Zaynab va Omon spektaklida Zaynabni o'ynaganman. Sahnada juda ko'p she'rlar o'qiganman. Rus she'rlari bilan, ruscha she'rlar bilan ham olimpiadalarga qatnashganman. Ana shundan menga keyin qo'shiq aytganman.
ana shu qo'shiqlar bilan hammasi mani shu san'at dargohiga yetaklab kelgan. Shu onamga aytganmiz, onamga aytganman, shunaqa teatralniy institut bor ekan, Toshkentdagi o'sha Toshkent Ostrovskiy nomidagi teatr va san'at institutiga olib boring mani deb o'sha adreslarni bilganmiz. Onam ham juda ham qiziqqanlar, qarang, o'qituvchi bo'lganlari uchun qarshilik ko'rsatmaganlarda. Keyin Toshkentga kelganman, maktablarni bitirib institutga kelganman. Institutga kelganimda 1-yil qiziq bo'lgan. 71-yil bitirganman-da maktabni. Kelgandan issiq bo'lgan havo. O'sha paytda mamday stakanlar qo'yilgan suv ichadigan joylar bo'lardi. Ana shu yerda muzdek suvlarni ichib tomog'imni og'ritib qo'yganman. Keyin o'sha paytda hamma biladi, institutda bitta vrach bor edi, nemis vrachi bo'lardi. Nemis millatiga mansub o'tirardi. Shu kirganingizdan, shunday kirganimdan, "Niyat degan, san tomog'ing bo'lmaydi, davay rejissyorskiyga topshir, yo bo'lmasa boshqaga tanqidchilik bor, mana shularga topshirgin, lekin aktyorskiy san tomog'ing to'g'ri kelmaydi" degan. Kasalsan degan. Haqiqatan isitma qilib turgan bo'lganman, tomog'im og'rib qolgan. "Yo'q" deganman, "Men shu institutga kiraman, shu fakultetga, aktyor fakultetiga kiraman" deb keyin yo'q degan. Xo'p, ertaga kelamanda, ertaga rektor bilan gaplashamiz. Keyin bir narsa bo'ladi deb uyga ketayotganimda o'sha paytda mana bunaqa papka для бумаги bo'lardi. Dokumentlar solingan. O'sha istimam chiqqanda men papkani mana bunday qilib trolleybusda 8-tramvay esimda. Shu 8-tramvayda ketayotganimda hamma dokumentim, pasportim, o'sha attestatlarim hammasi tushib qolgan. Ertaga kelamiz deb. Ertaga kelyapmiz, rektorga o'sha onamiz kiryaptilar, onam kiryaptilar rektorga, shunaqa mayli gaplashaman doktori, vrachni, lekin qani dokumentlar yo'q deganda, ana shunday qaytib kelganman-da, keyin 72-yili borib kirganman va institutga kirib ketganman. Shunaqa Tursunboy Isroilov meni muzdramaga olishmoqchi bo'lgan. Keyin "Yo'q, men dramada o'qiyman" deganman. "Domlam, bo'lmasa qo'shiq aytma" deganlar. Keyin qo'shiq aytmasdan dramaga kirganman. 72-yildan institutga kirganman. Ana shu yerda turmush o'rtog'imni uchratib qolganman. Ana shu Ikromjon Xonimqulov, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, birga o'qiganmiz 4 yil institutda. Paxta davrlari esimda. U paytlarda institutda o'qigan paytlarimizda praktikaga borardik. Moskva, Leningradlarga borardik. Katta san'atkorlarni ko'rganmiz o'sha paytda. Keyin bizni bitirishda, shu institutni bitirayotgan paytimizda hamma teatrlardan rejissyor kelardi. Samarqanddan ham kelgan. Men Samarqandga borishga qo'rqqanman. O'zbekiston xalq artisti Tangiberdi Qurbonov kelganlar Samarqanddan meni olib ketmoqchi bo'lganlar. O'sha teatrga "Yo'q, agar borsam meni turmushga berib yuborishadi" deb Samarqandga bormaganman-da. Bu teatrdan rejissyor borgan, Kattaqo'rg'on teatridan, ana shu Kattaqo'rg'on teatriga borganmiz 76-yilda. Hozirgi bino o'sha 76-yilda yangitdan qurilgan bo'lganda, ochilishi bo'lgan 76-yilda. O'zi teatrimiz 21-yilda tashkil topgan. Mana 100 yildan o'tyapti. O'sha bino yangi bo'lgan, o'sha yangi ochilishiga binoni borganmiz. Ozgina ishlaymizda ko'pchilik bo'lib borganmiz biz. Ozgina ishlaymizda keyin ketib qolamiz deb hamma ketib borgan, lekin men turmush o'rtog'im bilan o'sha yerda turmush qurganmiz, keyin qolib ketganmiz ikkalamiz. Farzandlarim o'sha Kattaqo'rg'onda dunyoga kelgan hammasi. Mana shunaqa. Men bir narsani aytmoqchiman-da, shu endi mana bu viloyat teatrlaridagi teatrlarda, masalan, 40 ta teatr bo'lsa O'zbekistonda, 40 ta teatr aytaylik, 40 ta teatrdan mana Toshkent shahridagi teatrlarni san'atkorlari ko'proq seriallarda,
ko'proq kinolarda taklif etishadi. Tayyorda rejissyorlar chaqirishdi, bular borishdi. Endi viloyatdan chaqirib o'tirishmaydida. Viloyatdan keladi, ularga joy topish kerak, ularga mamdoq qilish kerak. Shuning uchun osongina yo'li topib qolishadi. Lekin bizda shunaqa, menda shunaqa nima bo'lganki, mana bu kursdoshim Zamira Bekimqulova o'sha opa singillar serialini olganda 10-yili ko'p notanish chehralarni chaqirgan shu opa singillarda bilsanglar, mana institutga borib, mana shu madaniyat institutidan ham juda ko'p yoshlarni olishgan va viloyat teatrlaridan chaqirishgan. Juda notanish chehralar mana shu nimada opa singillarda o'ynashgan. Meni ham shu Zamira shu yerdagi o'sha opa singillardagi farog'at roliga taklif etdi. Men yo'q demadim. O'sha paytda eng katta serial hisoblanadi. 146 serial bo'ldimi? 146 serial bo'lgan shu opa singillar. Shu rolga meni taklif etdi. Ozgina qiynalganman, chunki bilasizmi, aktrisalar mana aytaylik kamera bilan ishlashda ko'p kamera bilan ishlasangiz, aktrisa u o'rganib ketadi. Men o'sha paytda birinchi marta kamera bilan ishlaganman. Undan oldin ham ikkita badiiy filmga tushganman, unchalik katta rol bo'lmagan. Bu opa singillar katta rol bo'lgani uchun opa singillardagi juda qiynalganman kamera bilan ishlashda. Hatto o'zimni kursdoshim bo'lsa ham Zamira Begimqulova meni rosa qattiq urishib berardi. Kameraga mana shunaqa qoshlarini o'ynatish, mana ko'zlarni haddan tashqari qimlash. Endi spektaklda boshqacha o'ynaysiz, serialda boshqacha bo'lishi kerak-ku. Hadeb qimirlamasdan, hadeb qoshlarni, ko'zlarini o'ynatmasdan deb juda qiynalganman. Bir marta bilasizmi, shunaqangi bo'lganki, bo'lib olishadi, mana крупный plan deyishadi и общий plan deyishadi. Общий planda o'sha Sampida olyapmiz, больницаning ichida mana bu osma ukollar bo'ladi-yu butilkada. Osma ukollarni o'sha tushganman o'sha bilan общий nimada ko'rsatuv nimasida, syomkada. Keyin крупный plan bo'lganda men o'sha butilkalarni olmaganman. Sistemasi bilan butilkalarni olmaganman-da, keyin oxirigacha syomka qilib bo'lishgan. Unga bilasizmi, qancha lenta ketadi, qancha vaqt ketadi, qancha unga nervi ketgan bu Zamirani. Keyin qarasa, bittasi ko'rib qo'yganda, voy, общийda mana bu ko'tarib turibdi deydi. Bu yerda yo'q, men o'zim olishim kerak. Menga hech kim aytmagan. Voy, shunaqa jig'i bironi chiqib, shunaqa baqirib ketgan Zamira, shunaqa, hatto shunaqa bo'lganki, men aytmaganman Zamiraga. Boray deb tashlab ham ketmoqchi bo'lganman. Jahlim chiqib, keyin tushunganman. Juda qiyin bu. Qanchalik insonni odamlar o'ylaydi, artistlik oson deyishadi. Mana bunaqa tomonlari, mana buni bitta Zamira ishi juda toza ish syomka qilardi. Har bitta narsani joy-joyiga qo'yib, qoyil qolganman. Ayol kishi bo'lsa ham shunaqangi bir esda qolarli, tarixda qolarli mana opa singillari, tutash taqdirlari, keyin Gulxan atrofidagi seriallarni oldi. Juda qiynalganman. Lekin bilasizmi, bitta narsaki, men bilmadim. Hamma vaqt vaqtida kelaman. Men viloyatdan kelsam ham seriallarga men shu meni chaqirishsa, men vaqtidan 1 soat yo 2 soat ham kerak bo'lsa oldin borib o'tiraman. Hech qachon kechikish yo'q. Boshqa san'atkorlar, mana Toshkent san'atkorlari 2 soatlab kutamiz ular hammasi zvezda, конечно. Endi mana hayotda har kim ham san'atni nonini yeyish juda qiyin deyishadi-yu. Har kim ham ayol kishiga san'atda juda qiyin bo'ladi ishlash. Lekin men to'g'risini aytsam, turmush o'rtog'im orqali unchalik qiynalmaganman. Chunki menga
judayam ko'p yordam berganlar turmush o'rtog'imda mana shu san'atda. Ikkalamiz umuman san'atda xotin ana shu birgalikda ijod qilsa, birgalikda ishlasa, buni bor, yomon tomonlari ham bor, yaxshi tomonlari ham bor. Masalan, bir paytda uyga keladi, bir paytda ishga borishadi, bir paytda spektakllarga borishadi, kimdir ovqat qilish kerak, kimdir bizda masalan men xo'jayinim Qo'qonlik, Farg'onadan bo'lganlar, men Samarqanddan, o'zimiz Kattaqo'rg'onda yashaganmiz. Meni oldimda men qaynonam bilan yashamaganman. Har shu bir oyda, 2 oyda bir marta shu Farg'ona vodiysiga qaynonamlarnikiga borib kelganman. Shu kelinlik vazifalarini bajarib, bir oylab turib, shu otpuska paytlarda, shu kanikul paytlarida borishga to'g'ri kelgan. Shuning uchun uyda hamma narsani o'zimiz bajarganmiz. Lekin meni ana shu paytgacha ishlab kelishimda, hozir ham men aytyapman, uzluksiz 47 yil ishlayapman. Ishlab kelishimda bu yerda birinchi o'rinda meni turmush o'rtog'imni yordamlari juda ham katta. Men bilasizmi, to'g'risini aytsam, men bozorga umrimda bormaganman. Bozorlik mana bo'ladi, ayollar borib bozorlik qilish kerak, ro'zg'orga narsa. Men umuman hammasini xo'jayinim qilganlar. Hamma vaqt bozorlik, uy ro'zg'or ishlari bilan narsa olib kelish, ovqatni men qilganman to'g'ri, lekin hamma narsani tayyorlab berganlar. Ana shu bolalarimizni katta qilishimizda ham, masalan, san'atkorlar bilasiz, bir umr oldingi shu 30 yillar davomida har kun kechqurun biz kolxozlarga borardik. Shu har kun kechqurun, albatta soati 4da, 5da o'sha teatrda uchrashardik, avtobusga o'tirib, bitta avtobus bo'lmasdi, ikkita bo'lardi. Masalan, xo'jayinim boshqa tomonga, boshqa spektakl bilan ketishlari mumkin edi, men boshqa spektakl bilan ketishim mumkin edi. Bolalarimizni o'zimiz bilan ba'zi bir paytlarda o'zimiz bilan birga olib ketardik. Ana shu spektakl gastrollarga borardik. Yozda 52 kun Surxondaryoga gastrolga borganmiz. Men hali esimdan chiqmaydi-da o'sha paytlar. Bolalari ham o'zimiz bilan birga olib borganmiz. Chunki boshqa tashiydigan mana odam bo'lmagan. Chunki meni onam Samarqandda, qaynonam Qo'qonda bo'lgan. Keyinchalik biz shunaqa qaraydigan haligi nyankalar bo'ladi-yu, rus kampirlarni topganmiz. Shuning uchun bolalarimiz tillari rus tilida chiqqanda, keyin maktablarni ham, mana institutlarni ham o'sha yevropeyskiy gruppalarni, rus nimalarni bitirishgan. To'g'ri yomon bo'lgani yo'q. Hozir Xudoga shukr, farzandlarim ikkitasi o'qituvchi, aytaylik, o'sha rus sinfiga ham dars beradi, o'zbek sinfiga ham dars beradilar. Bu lekin qiynalgan paytlarimizda faqat ana shu turmush o'rtog'im menga yordam berganlar. Juda ham men ana shu unvon olishlarimda ham turmush o'rtog'im ham unvon olganlar. Mana shu do'stlik ordenlarini olishimda qanaqangi yutuqlarga ega bo'lsam, hammasida birinchi o'rinda mana shu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist turmush o'rtog'im Ikromjon Xonimqulov mehnatlari juda ham katta bo'lgan. Boshqalar aytishi mumkin-da, mana hozirgi paytda ham men ishlab kelyapman. U kishi 17 yil bo'ldi mana nimaga ta'tilga chiqqanlariga, o'sha pensiya yoshiga yetib, hali ham bemalol ishladiydilar. Juda ham meni filmlarda tushishimni, voy, qanday xohlaydilar, Zamiraga telefon qilib, Begimqulova rejissyorga o'ynatinglar, o'ynasin. Shunaqa men aytyapmanki, turmush o'rtog'im ko'p mana hozir filmlarda o'ynashimda ham ana shu turmush o'rtog'imni nimalari katta. O'ynab turing. Mana boshqa davlatlarga chiqishimda ham boring, o'ynang, spektaklda rol o'ynang. Faqat meni qo'llab-quvvatlaydigan inson ana shu Ikromjon Xonimqulov turmush o'rtog'im. Va men Allohga shukr qilaman. Shunday turmush o'rtog'im menga nasib etgandan. Meni qarindoshlarim, meni onam, meni uydagilarim, mana shu pochchalarim, akalarim, ukalarim hammaligi mana shu yaxshi ko'rishardi, juda ham hurmat qilishardi turmush o'rtog'imni.
hammasini hammalari hurmatini joyiga qo'yib qo'yishardi. Farg'onadan tanimagan bo'lsalar ham ular keyinchalik mana juda ham bir-birlarini yaxshi tanishgandan keyin juda bir-birlarini hurmat qilishgan. Endi mana shu esimda, mana shu gastrollarga ham birga borganimizda bolalarimiz o'zimiz bilan birga yurardi. Xudoga shukr, yomon bo'lmadi. Mana 3 ta farzandim bor. Hozirgi kunda 3 ta farzandim, bitta qizim, 2 ta o'g'lim, ikkitasi o'qituvchi, ana shu ingliz tilidan dars berishadi, ham rus sinflariga, ham o'zbeklarga. Faqat mana kichkina o'g'lim ichki ishlarda ishlaydi. Yomon bo'lishmadi. O'z kuchlari bilan institutlarga kirishdi. O'z kuchlari bilan o'zlari turib ishlaga joylashishdi. Yomon bo'lmadi. Hammasi nevaralarim mana hozir, mana katta nevaram bu yil 11-sinfni bitiray deb turibdi, institutga tayyorgarlik ko'ryapti. Bilasizmi, men ona sifatida men bolalarimni juda ham qattiq ushlaganman. Men o'qishlariga juda ham e'tibor berganman. Bilsangiz agar, hatto o'sha maktabda kulishardi-da, meni ishim bilan maktabni uyimizni orasi o'rtasida maktab bo'lardi. Men ertalab o'tganimda ham maktabga kirardim, qaytganimda ham maktabga kirardim. Shuni bilib turardim, qanday o'qiydi. Agar bu fandan yomon o'qisa, men shu haligi repetitorga berardim. Repetitorga, matematikadan yomon o'qisa, repetitorga, geografiyadan yomon o'qdimmi, mana shuning uchun ham bolalarim maktabni bitirishganda ana shu o'zlari o'z kuchlari bilan institutlarga kirishgan. O'sha hozir mana masalan institut bitirib 90 ball oldi, institutga kirishga o'tdi, 50 ballga o'tdi, 100 qancha ballga o'tdi desa, men hayron qolaman. Meni bolalarim 200 dan kam olmagan. Kichkina o'g'lim 237 ball olgan. Eng birinchi o'rinda turgan institutda shu o'qish jihatidan. Chunki men fundamentni yaxshi qilganman. O'sha yoshlikdan ularga e'tibor berganman. Shuning uchun hozir ham mana bolalarimga aytamanki, sizlar ham biz qanday sizlarga e'tibor bergan bo'lsak, sizlar ham farzandinglarga mana shunaqa e'tibor beringlar deydi. Mana hozir nevaralarimni Xudoga shukr, hammasi yaxshi baholarga o'qishadi. Mana hozir institutga tayyorgarlik ko'ryapti o'sha eng katta nevaram. Mana hozir eslayapman turmush o'rtog'imni mana shu rasmlarini o'sha Kattaqo'rg'onda kechgan turmushimiz, o'sha farzandlarimizni Kattaqo'rg'on xalqi, biz boshqa joydan borib qolganmiz-da Kattaqo'rg'onga endi. Men Samarqandlik, bu kishi Kattaqo'rg'onlik, Farg'onalik, lekin Kattaqo'rg'on xalqi bizani juda ham yaxshi ko'rib qolishgan. O'sha paytda hamma spektakllarimizga tomoshabin to'lib kelardi. Juda hamma spektakllarimizni biz o'sha klassik asarlarni oldin nimagadir juda ko'p qo'yardik. Ana shu Ostrovskiy asarlarini, Shiller, Shekspir asarlarini, o'sha haligi Garcia Lorca, Qonli to'y asarlarini, juda klassik asarlarni juda ko'p qo'yardik. Ikkalamiz hamma vaqt biz geroinya bo'lganmiz. Men geroinya, bu kishi qahramon. Ana shu bosh. Keyin qaraydi, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman-da shu yerda. Biz 11 yil ishlagandan keyin o'sha davlat mukofotiga ega bo'lganmiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga ega bo'lganmiz. Ikkalamiz 1 yilda. Hozir bunaqasini bilmayman. Men may xo'jayinim masalan may oyida olgan bo'lsalar, men dekabr oyida 87-yilda shu unvonga ega bo'lganmiz. Hozir nima demoqchiman, bu gapim bilan nima demoqchimanki, shu e'tibor berilishi kerakda, yoshlikda o'sha agar unvonlar beriladigan bo'lsa, yoshlikda berilishi kerak. Kutib turmaslik kerak. Men ana shu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistni
o'sha 34 yoshda olgan bo'lsam, o'shandan keyin hamma katta rollarimni shu paytgacha o'ynab kelyapman. Ana shu unvon olganimdan keyin. Baribir unvon qanaqadir odamni to'g'ri yelkasida mas'uliyat sezadi, lekin baribir kuch, g'ayrat, qanaqadir bir ishonch beradida. Undan keyin mana do'stlik ordeniga sazovor bo'ldim 16-yilda. Masalan, aytaylik, xizmat ko'rsatgan artistni Nishonov nima bo'lgan paytlarda, o'sha birinchi sekretar bo'lgan paytlarda Nishonovda olganman. Ana do'stlik ordenini o'sha birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich paytlarida olganman. Mana hozir o'sha san'at va madaniyat fidokorini hozir oldim va umidlarim katta. Nasib bo'lsa, shunday umid qilyapmanki, kelgusi davlat mukofotini shu prezidentimiz qo'lidan olishimga ishonaman va umidvorman. Mana yoshlikni eslaganimda to'g'ri qiyinchiliklar ham bo'lgan. Faqat o'zi aytish mumkinda, muxlislarimiz, tomoshabinlar, bo'lishi mumkin emas, bu faqat zo'r bo'lgan ekanda, hammasi zo'r bo'lgan ekan. Hammasi zo'r bo'lmaydi. Hammasi zo'r bo'lmaydi. Yomon paytlar ham bo'lgan, qiyinchilik paytlarimiz ham bo'lgan. Bo'ladi hamma narsa. Bilasizmi, insonni boshiga juda ko'p bir shunaqa bir turmush o'rtog'im kasal bo'lib qolganlar. Ancha yil bo'ldi bunga. Shundan keyin shu sahnada rol o'ynamaganlar. Boshqa teatrda, boshqa administratsiya ishiga o'tib ketganlar. Ana shunaqa bo'lgan, shunaqa narsalar. O'sha vitiliga bo'lganlarda juda o'sha paytlarda biz qanaqadir bir tushkunlikka tushib qolganlarda, xo'jayinim, menga unday ta'sir qilmagan, uchta bolalari bor, turmushimiz yaxshi, ijodimiz yaxshi, lekin baribir qanaqadir bir xo'jayinimga, turmush o'rtog'imga tushkunlikka tushib qolib, ancha yil o'zlariga kela olmay yurganlar. Lekin men podдержка qilganman. Endi sizga nima, o'zingizni qo'lga oling. Mani bir shiorim bor-da, chiroyli bir shior. Hammaga olg'a qadam bosish kerak deyman. Olg'a deyman. Men har gal biror mana masalan mana shu kecha aytaylik mana buni oldim, o'sha san'at, madaniyat va san'at fidokorini ko'krak nishon olib, menga qanaqadir kuch bo'ldi shu. Kuch bo'ldi-da. Qanaqadir mana nima desam, motivatsiyada bu. Endi har bitta rol o'ynaganimdan keyin, yoshim hozir mana shu yoshda bo'lsam ham qanaqadir o'ynamagan rollarim bor meni hali. Men o'ynashim kerak. Nimadir yangilik yaratishim kerak. Shunday rol o'ynashim kerakki, oldingisiga o'xshamagan bo'lish kerak deydi. Mana masalan, bir yilda 4 ta davlatda 4 xil spektakl o'ynab keldim. 4 ta bosh rolni o'ynadim. Hozir baribir ham shundan qoniqmayapman-da. Men yana olg'a qadam bosishim kerak. Yana qanaqadir rol o'ynashim kerak deydi. Men faqatgina o'zimizni teatrda emas, men Samarqand teatrida ham, Samarqand shahridagi o'sha haligi Samarqand viloyati musiqali drama teatrida ham mening bitta spektaklim bor. Ana shu Valijon, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Valijon Umarov bitta spektakl qo'ydilar. O'sha Tunjir Jujen o'g'lini, turk dramaturgini Ko'chki degan spektaklni sahnalashtirdilar va meni o'sha yerdagi bosh rollardan biriga taklif etdilar. Men o'sha teatrda shu spektaklni o'ynadim. Juda ham bu hamma teatrlardagi san'atkorlarga men taklif etgan bo'lardim. Ana shunaqangi almashib o'ynashlar, almashib o'ynash kerak-da. Bilasizmi, odam bu almashib o'ynasiz, siz boshqa bir ijodkorlarni ichiga tushasiz, boshqa san'atkorlar bilan rol o'ynaysiz va o'zingizni qanaqa aktyor, qanaqa artist ekanligingizni yana bir bor ular sizga aytadi.
o'sha jamoa sizga qanaqaligingizni aytadi-da. Juda ham bu yaxshi narsa. Men ham xohlayman. Mana qarangda, masalan, shunaqaki, nimaga faqat Toshkent teatrlarini san'atkorlari borib viloyat teatrlarda bosh rollarni o'ynaydilar. Mana aytaylik, masalan, Andijon teatrida mana borib o'sha O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov borib rol o'ynaydilar. Aytaylik, Samarqand teatridan ham Erkin Komilov borib o'sha Ulug'bekni o'ynadilar, yo bo'lmasam O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sadiyev borib Samarqand teatrida, yo bo'lmasam o'sha Qoraqalpoq teatrida, mana hozir Muqimiy teatrdan san'atkorlar borib, Gulassal borib Andijon teatrida o'sha Tumaristni o'ynadi. Mana hozir bizani shu kunlarda bizani teatrimizda Bibixonim asari, Haytmat akani asarlari, Bibixonim asarida o'sha nima borib o'ynaydi, Muqimiy milliy teatrdan Timurda o'ynaydi borib, bir aktyor va Gulassal Muqimiy teatrdan bizada o'sha nimani Bibixonim o'ynaydi. Nega viloyat teatrlarini san'atkorlari kelib Toshkent teatrlarida o'ynamaydi? Nega? Masalan, men ham xohlayman kelib o'ynashni shu yerda, boshqa san'atkorlar ham xohlaydi. Bizda nimadan kam, masalan, bir yilda 4 ta davlatga borganimizdan keyin, shunaqangi bir qarsaklarga, shunaqangi olqishlarga sazovor bo'lganimizdan keyin nimamiz kam, masalan-da. Shuning uchun bu yaxshi narsa. Haligi gapimni davom ettiraman. Men ko'chki spektakl bilan o'ynadim va men shu spektakl bilan Turkiyaning Konya shahriga bordim. Konya, Istanbulda shu spektakllarni o'ynab keldik. Tunjer Jo'jan o'g'li juda ham xursand bo'ldi. U paytda tirik edi. Ana yaqin kunlarda mana olamdan o'tdilar. Hattoki mana Kapadze, Aybek Kapadze aytdilar, pastda o'tirganlarda, bu turk ayoli bu deyishganda, yo'q, bu o'zbek desalar ham, yo'q, bu turk ayoli, shunchalik turkka o'xshaydi deganlar. Bir momoni o'ynadim-da, bosh rolda. Shunaqa o'zim shu spektaklni ham juda ham yaxshi ko'raman. Hozirgacha o'ynab kelyapman. Shu Samarqand teatri taklif etsa, borib o'ynab kelaman. Menga dublyor yo'q. Mana shunaqa almashuvlar, bilasizmi, bu fikrni bundan necha yil oldin bir anjumanda o'sha O'zbekiston xalq artisti Bahodir Yo'ldoshev aytuvdilar. Kelinglar, sizlar beringlar viloyat teatrlaridan san'atkorlar bizda o'ynasin, biznikilar borib sizlarda o'ynasin. Ana shu narsa, o'sha ustozimiz aytgan narsalarni, shunaqa nimalarni qilish kerak. Faqat ular o'ynamasdan biz ham kelib almashuv, bu yaxshi narsa-da, ijodga juda ham yaxshi narsa. Juda ham. Mana yaqinda yana bir hozir Ozarbayjonga borib o'ynab kelganimizning yana bitta narsasi bor, bilasizmi? Aybek Kapadze mana shuni yo'lga qo'yganlar hozir. Ular hozir shu qaynona spektaklini sahnalashtiradilar. Va o'sha bizada qo'ygan rejissyor va men borib o'sha asarda o'ynayman. Men o'zbek tilida o'ynayman. U qaynona kelib bizani asarimizda o'zini tilida o'ynaydi. Mana yaqin kunlarda bo'ladi shu narsa. Bu juda ham yaxshi narsa. Bu ijodni gullab yashnashida juda katta rol o'ynaydi. Mana yana bir eng orzu tilagim, ana shu 47 yildan beri bir narsani orzu qilib kelaman. Men mono spektaklda o'ynagim keladi. Mono spektaklda mana shu 1,5 soat bo'ladimi sahnada, bitta aktyor mono spektaklda 2 soat bo'ladimi? Juda ham orzuyim bor. Shu orzuyim amalga oshmagan. Men o'ylaymanki amalga oshadi. Men rejissyorlarga aytayapman. Lekin to'g'ri, amalga oshmagan orzularimdan, bilasizmi, bir umr Tumaristni o'ynayman deb kelardim. Bir rejissyor bo'lmadiki, shunaqa shunday Tumaristni olib qo'yadigan. Agar mana gazetalar bor, mana bu yerda eski gazetalarimda o'sha 80-yillarda men aytganman. Gazetada yozib chiqishgan o'sha paytlarda, jurnal, gazetalarda men Tumaristni o'ynamoqchiman, Tumaristni deb o'sha paytlar aytganman. Endi yoshim to'g'ri o'tib ketdi, yoshim ularga to'g'ri kelmayman. Ko'p asarlari, juda Shekspirda asarlarda o'sha ham o'ynamoqchi bo'lgandim. Shunaqa endi taqdir, lekin taqdirimdan xafa emasman. Men
juda ko'p rollar o'ynaganman. Bilasizmi, shu teatrda masalan aktrisalar orzu qiladigan nomi bilan atalgan spektakl. Masalan, Zebinisoda Zebinisoni o'ynaganman. Yorqinoyda masalan Yorqinoyni o'ynaganman. Nurxonda Nurxonni o'ynaganman. To'g'ri, drama, qo'shiqlik emas, drama nimasida o'ynaganman. Medeya har kim ham kechirasiz o'ynay olmaydi Medeyani. Men Medeyani o'ynaganman Medeyada. Vomiq uzro deganda uzroni o'ynaganman. Onada nechta ona spektakl bosh rollarda o'sha onani katta rollar o'ynaganman. Niso xola deganda Niso xolani hali men birorta o'zimni teatrimda birorta aktrisani bilmayman, birorta asari nomi bilan o'ynalgan asarni. Mana bitta aktyorni bilaman, Timur deb o'ynadi aytaylik, lekin aktrisalardan yo'q. Men hamma orzu qilgan rollarimni juda ko'p aktrisalar orzu qiladigan rollari hammasini o'ynaganman. Hammasini o'sha aytaylik kichkina bolalar uchun spektakllardan ham o'ynaganman. O'sha nima edi? Haligi Jaloliddin kampirmidi? Baba Yagalar bo'ladi-yu. Mana shulargacha o'ynaganman. Hamma rollarni o'ynaganman. Faqatgina shu orzuyim hozir mono spektakllarda o'ynash. Meni rejissyorlar kelardi-da, meni spektakllarimni ko'rib, bilasizmi nima deyishardi? Mixat teatrida ishlaydigan aktrisa ekan deyishardi. Men xursand bo'lardim. Nahotki shunday mixat teatrlarda ishlaydigan. Meni ko'p teatrlarga o'ylamaysiz, meni ko'p teatrlarga taklif etishgan. Meni Toshkentdagi o'sha paytdagi Hamza teatriga bilasizmi kim taklif etgan? Moskvada nima bo'lgan? Arboblarni syezdi bo'lgan 87-yilda. Ana shunda bir guruh san'atkorlar o'sha syezdga borganmiz. O'shanda Latif Fayziyev borganlar. O'sha paytda o'sha teatrni bosh rejissyor bo'lganlar. Kinodan keyin. Mana shu teatrga taklif qilganlar. Teatrga deganlar. Lekin men bilasizmi, endigina 87-yilda endi anaqa olgandimda, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan unvonni olganim uchun men tashab keta olmaganman. Unvonni olib qochib ketdi, deyishmasin deganman. Keyin o'sha ustozim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston xalq artisti Shirinaya Meliyeva aytganlar, endi ishlagin san, bu yerdan unvon olding, ishlab bitta joyda daraxt ko'karadi deganlar-da. Shundan keyin kela olmaganman. Rustam degan rejissyor, Rustam Boboxonov degan rejissyor bo'lardi. O'sha paytdagi yosh gvardiya teatriga taklif qilgan. Lekin men baribir shu Kattaqo'rg'on teatrini tanlab shu yerda ijod qilib kelyapman. Yana ana shu o'rinda menda bir fikr bor. Shunaqa fikrki, balki xafa bo'lishmasin mendan. Endi O'zbekistonda aytaylik 40 ta teatr bo'ladigan bo'lsa, shu 40 ta teatr mana har xil bayramlar bo'ladi. Aytaylik Toshkentda. Mana bunaqangi kinochilarga taalluqlimi bu, teatrlarga taalluqlimi bilmadim. Baribir ham vazirlikka, bizni vazirligimizga taalluqli narsa bu. Aytaylik, mana qizil yo'laklar bo'ladi. Mana festivallar bo'ladi, har xil teatr festivallari aytaylik. Yo'q, festivallardan ham ko'ra kino festivallari bo'lyapti-yu oxirgi paytlarda. Ana shunda faqat Toshkent teatrini san'atkorlarini ko'ramizda biz. Nega endi viloyat teatrlarida nega har bitta teatrga 5 tadan shunaqa bir taklifnoma berish mumkin emas? Ana kelsangiz ham agar bizga taklifnoma berishsa, biz ham mehnat qilyapmiz o'sha viloyat teatrida bo'lsak ham, yo bo'lmasa o'sha Xorazmda aytaylik, o'sha naqada Qashqadaryoda, o'sha Buxoroda, mana bu tomonlarda aytaylik, ular ham kelgisi keladi o'shanaqa. Faqat televizor yonida o'tirib tomosha qilish emas, o'sha kelib qatnashib, jonli ko'rib, o'sha nimalarni, festivallarni, kino festivallarini aytmoqchiman-da. Mana necha marotaba bo'ldi. Hech qanaqa, mana shu yerda har gal kelgan insonlar keladi, u kinochilar deydi, butun teatr artistlari, butun shu kino Toshkent, faqat Toshkent teatrining san'atkorlari keladi. Nima biz ham
boshqa dunyoda emasmiz, boshqa viloyatda yo boshqa naqada respublikada emasmiz u. Bizga ham taklifnoma berishsa bo'ladi. Meni e'tirozlarim juda ham mana shunga e'tirozlarim sali bizga ham viloyat teatrlariga ham hozir har tomonlama e'tibor bor. ijod tomonidan. Lekin mana bu tomonlarga ham sali e'tibor berilishi kerak-da. Ana shunaqa bir kelib san'atkorlarimizni dam olib ketishiga mana 3 kun kelsa ham bu katta dam olish bo'ladi. Ayniqsa keksa san'atkorlar uchun, yosh kattalar uchun masalan yaxshi narsa bo'lardi. Va men yana bilasizmi, shu narsani aytmoqchimanki, mana shu tomoshabinlar haqida gapirmoqchimanda. Bir qiziq narsada hozir qiziq bir bilasizmi, Kattaqo'rg'on shahridan juda ham ko'p ijodkorlar o'tgan, juda ko'p avliyolar o'tgan, aytaylik, san'atni sevadigan xalq. Juda san'atni sevadigan xalq. Lekin ba'zi paytlarda shunaqa bo'ladiki, mana bir paytlar 76-yillarda biz shu teatrda kelganimizda kelinlar qo'zg'oloni, boshqa spektakllar qo'yilganda odam to'lib ketardi. Shunaqangi bir to'lib tik turib ko'rishardi spektaklni, bilasizmi? Shunaqa bir momentlar, shunaqa butun kolxozlardan avtobuslarda kelib ana shu klassik asarlarni, o'sha Ostrovskiyni Go'zal erkagi esimda, yo bo'lmasa o'sha Aleksandr Gelminni hamma bilan oshkora spektaklarini, shunaqa rus spektaklarini ham shunaqa kelib tomosha qilishardi kolxozlardan. Mana Zulfiya shoiramiz Zulfiya Muminova biladilar. O'sha kolxozdan kelib Zebinisoni ko'rib ketardi. U kishi yashagan o'sha nimada, tumandagi nimalar, tomosha kolxozchilar aytaylik-da. Hozir manaki bir ancha bo'ldi, bir Kattaqo'rg'onda taksiga o'tirib qoldim. Taksiga o'tirsam, teatrda ishlaysizmi? Dedi. Men dedim, endi tanishadi-da, mana filmlarda, ha, teatrda ishlayman. Teatr o'zi ishlaydimi deydi. Qanday sizni jahli chiqib ketmaydi? Teatr ishlaydimi? O'zi bu teatr ishlaydimi deydi. Har kun qo'yib qo'yibdi. Bugun, ertaga keladigan anaqa mana yaqin kunlarda degan afishalar osilib qo'yib turibdi, rasmlari bilan, o'sha Gruziyani asarlari, aytaylik, o'sha Ozarbayjonni asarlari, o'sha Turkiyani asarlari turibdi. Yana ishlaydi. Desa, men desam, ishlayapti. Bormaysizlarmi? Uni aytsa, yana o'zini savoliga ishlayaptimi dedi. Undan keyin, bu teatrga pul ishlatgandan ko'ra ro'zg'orimga 1 kilo kartoshka olaman, 1 kilo go'sht olaman deydi. Ko'rdingiz? Qanaqa har gal o'tirsangiz bu teatr ishlayaptimi deydi-da. Shunday men mana shu rahbarlar ko'pchilik mana shu Kattaqo'rg'on mana Kattaqo'rg'onda hozir bir ayol kishi senator o'sha Gavhar Alimovna hokimimizda rahbarlik qilyaptilar. Lekin qoyil qolish kerak, oxirgi paytlarda juda ko'p hamma spektaklarimizga kelyaptilar. Hamma spektaklarimizga kelib tomosha qilyaptilar. Oldingi hokimlarni men uncha eslolmayman, kelib bizani spektaklarimizni tomosha qilsin. Biz har gal hokim kelsa, Kattaqo'rg'on shahriga hokim yangi bo'lsa, bilasizmi? Ana uni o'ylardik. Qanaqa hokim kelar ekan, ishqilib madaniyatni sevsin, teatrni yaxshi ko'rsin derdik. Chunki o'zi spektaklga kelardi, o'zidan keyin orqadagi o'sha rahbarlar ham hammasi spektakllarga, o'sha teatrga qiziqib qolishardi. Hozir to'g'ri, mana rahbar ana shu spektaklarimizning hammasiga o'sha zdachilarimizga, hamma spektaklarimizga kelib turibdilar. Lekin tomoshabin baribir, tomoshabin o'zi kelmayapti-da. Qanaqadir biz borib olib kelishimiz kerak, biletni tashashimiz kerak, sen bor teatrga deyishimiz kerak, maktablarga borishimiz kerak, yo aytaylik kollejlarga borishimiz kerak, mahallalarga ham boramiz biz. Mahallalarga kelinglar, mana shunaqa spektakl bor. Qarang, boshqa davlatlar bizga qanaqa spektakllarimizni qabul qilishyapti. Alaka gap boru, nima edi, oldingdan o'tgan suv qadri yo'q deydimi? Mana qarang-da, bu shuncha davlatlar tik turib, chapak chalishib, maza qilib spektaklimizni ko'rishyapti-yu, mana bu yerda bir qadam joyga mayli o'sha
dam olib ketadi. Kimdir qaysidir yo'lga kirayotgan bo'lsa, bitta spektaklni ko'rsa, o'sha bizning spektaklni aytaylik, любой spektakl, qaysi bir teatrga bor, aytadi, shoshmang, men bu yo'ldan qaytishim kerak deydimi? Nima edi, bitta rejissyorimiz bor edi, aytardilar. 100 tadan 10 ta odam tushunsa ham spektaklimiz bu bizning yutug'imizdir dedilar. O'sha o'zini ko'rish kerak. Bu oynada, bu teatr, oyna. O'zini ko'radi, o'shada o'zini bilib, o'sha egri yo'lni o'sha to'g'rilab oladi deganlar. To'g'ri, yana shunaqa bir nimalar bor. Haligi biletlar qimmat deyshadi. Lekin men to'g'risini aytaman, bizning teatrimizni bileti qimmat emas. Chiptasi qimmat emas. Toshkentda qimmat bo'lishi mumkin. Lekin bizniki qimmat emas. Bemalol men tomoshabinlarni taklif qilardim shu teatrlarga. Qanaqadir inson uchun umr juda ham kam berilganda, qisqa vaqt berilgan. Ana shundan unumli foydalanish kerak. Baribir ish, lekin qanaqadir hordiq ham bo'lish kerak-ku. Teatrga kelgandan keyin bir hordiq chiqarib, bir spektakl, bu musiqa tomosha qilib, masalan, o'sha mazza qilib tomosha qilib, oilangiz bilan, turmush o'rtog'ingiz bilan, farzandlaringiz, kelinlaringiz bilan nimadir olasizlar-yu baribir. O'shanda bizni ham nima desam ekan, biz ham mamnun bo'lamiz. Mana tomoshabin kelyapti. O'sha oldingi tomoshabinlar yana qaytdi deymiz. Shunday xohlayman, shu oldingi tomoshabinlar yana kelishini, zallar shu to'la bo'lishini juda ham xohlayman. Bizning kollektivimiz o'paytdi, kamchilik edi. Hozir ko'payib ketdi.